Bismillahir rohmanir rohim. Hammaga assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Xayrli kun. Kunlar xayrli bo'lsin. Hafta kuniga shanba, 3-may bo'lsa kerak bugun, xudo xohlasa. Mashalloh deb qo'yasizlar, mana azizlar, mini fermamizdan xudo xohlasa весовой qo'ylarimiz bolalari sotuvda. 50 kun, 60 kun, 70 kun. Yuklar albatta asosan. Eng kichkina onamiz 4 kilo 700, 4 kilo 800. Oldi 5,5 kilo onamiz, ota 7 kilo. Ota bitta. Mana sotuvda qani kimga qanaqa rang zarur bo'lsa, mana bu ranglarda har xildan bor, xudo xohlasa. Boqaman deganlar bizga pul emas, sifat muhim, sifat, sog'liq muhim. Mana biz pokizalik, mana yem, qutgandan beramiz. Yemni ham protsidan beramiz azizlar mana. Royal Premium, Royal Universal. Bu onalariga bola boqayotganda, bu bolalariga alashib beramiz. Mana haqiqiy Royal nimalarimiz bir ochilmagani. Qutgandan beramiz pokizalik. Va har yil bir yilda idishni alishtiramiz biz. Yangi-yangi qo'yamiz mana idishlarni, yangi-yangi pokiza. Keyin har haftada bir marta yuvib turamiz idishlarni azizlar. Mana idishlar toza, pokiza, sifatli. Qancha pokiza bo'lsa, quyon shuncha sog'lom bo'ladi azizlar. Oddiy ko'k o't yeb yurgan quyonchalar bor. Xudo xohlasa 5,5 kilo, 6 kilo bo'ladi bu quyonlar boqsalaring. Mashalloh qo'yasizlar. Mana xudo xohlasa. Mana shular ham 2,5 kilo atrofida. 66 kunlik.